Kunlar sovudi, lekin siz haliyam lifsi ballonda o'zingizni xatarga qo'yib turib yuribsizmi? Bo'ldi, qo'ying. Cho'ntak bop и sifatli Protires'dan Spectre S500 model ballonini hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Buni protektorlariga alohida e'tiboringizni qaratasiz. Suv bemalol chiqib ketish uchun alohida shunaqa dizayn qilingan. Bu ballon bilan siz O'zbekiston yo'llarida o'rtacha 150 ming kilometr yura olasiz. Bu ballonimizni lissi bo'lib qolishi juda qiyin. Shu sababli sizga bu ballon uzoq muddat xizmat qilib beradi. Protires'dan siz Spectre S500 ballonini xarid qilsangiz, uzoq muddat ballonimni almashtirishim kerak degan tashvishdan qutulasiz. Siz ham narxi va ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu video tagida plyus belgisini qoldiring. O'zimiz sizga aloqaga chiqamiz.